Ramazon oyiga eng ko'p ketadigan nima bilasizlarmi, bolaxon mijozlar? Mana shunaqa baliqlarni bay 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 yemasangiz ham yegingiz keladi. O, mana shu sovuq havoda rosa ketadi. Bemalol kelaverasizlar. Qibray Chirchiq baliqhovuzga. Baliq yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz. Endi hozir ozgina yosh yesangiz, qani, ketdik. Bolalik zo'r bo'lardi, sovuq suv ichsam onam urardi, dod yig'lab qochardim, jahl qilsam hamma kulardi. Bolalik zo'r bo'lardi, yiqilsam yugurib otam kelardi, bir erkalab o'pardi. Kelaverasizlar, Qibray Chirchiq baliqhovuzga. Unutardim. Eslayman o'sha damlarni, burchakka bekinib devorga chizardim, o'yinchoqlarim faqat buzardim, yangi yilda kun bo'yi archa bezar o'sha eski bog' Siz kim bilan kelgan bo'lasiz Qibray Chirchiq baliqhovuz? Mana shu videoni tez o'sha insonga yuborib qo'ying. Mana shunaqa baliqlardan olib berish kerak. Bay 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 bay. Opam uxlamoqchi, men esa qochmoqchiman, qizlar aytmoqchi.